құрықта соңғы үшінші ұрчашылары болып өтті. Амалдағы жақан чемпион ұсабланген Германия терме жамасы құрықтан чықшу үшін Жанымы Корея бұлан берләшті. Қытадашларымыз күтілмегенде сенсация қайт етішті ва немістаны 2-0 ұсабда мағылып етке үшіратішті. Шу тарыққа Германия үшін жақан чемпионат якүрләнді. Немістар өз құрықларды 3 ашқа бұлан 4-ші орында қалып кетішті. Жанымы Кореяса 3-ші орынға чықып алды. Немістар тарыхта ilk бар жақан чемпионаты құрық басқыстан чыға алмады. 1954 yıldan başlayıp Germaniya özü iştirak etken barcha mundiallarda guruhtan çıka olgan edi. Bu arada jamoa 4 bor jahon chempioni bo'lgan, 4 marta 2-chi o'rinni olgan va 4 bor yarim finalgacha yetib kelgan. Shuningdek 4 marta brutor finalgacha chiqa olgan edi. Oxirgi yillarda Yevropa terma jamoalari dunyoda tengsiz bo'lishsa, keyingi mundialda guruhda qolib ketish an'anasi davom etadi. 1998 yılki jahon chempioni Fransiya 2002 yılki mundialda guruhdan chiqa olmagan. 2006 yılki jahon chempioni Italiya 2013 yılki mundialda guruhdan chiqa olmagan. 2013 yılki jahon chempioni Ispaniya 2014 yılki mundialda guruhdan chiqa olmagan. Ana endi 2014 yılki jahon chempioni Germaniya 2018 yılki mundialda guruhdan chiqa olmadi. Shu tariqa Yevropa terma jamoalari dunyoda tengsiz bo'lsa, keyingi mundialda guruhdan chiqa olishmayapti. Meksika terma jamoasi yarim himoyachisi Jesus Gallardo ham jahon chempionati tarixiga kirdi. U Shvetsiyaga qarshi o'tkazilgan o'yinning 15-chi soniyasida qo'polligi uchun hakam tomonidan ogohlantirildi. Shu tariqa Gallardo jahon chempionatida eng tez sariq kartochka olgan futbolchiga aylandi. Avvalgi rekord 1986 yilgi mundialda o'yinda 51 soniyasida qizil kartochka olgan urugvaylik Xose Batistaga tegishli edi. Siz Charm Top kanalida eng so'nggi futbol yangiliklarini tomosha qildingiz. Bizga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. Futboldan uzoqlashmang.